dostlar, Matrisa kanalı hoş geldiniz dostlar. Bugün sizler bilan mana shu ekranlarda turgan Spider-Man 3 oyunini, davomini oyunini maza qilib sakrab turib kallani yorishga harakat qilamiz. Kanalga videomizni boshlashdan oldin doim sizlar to'xtamay kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, fikringizni kommentariyamizda yozib qoldirishni unutmang. Bo'lmasam biz chekim, mana shu balad binodan boshma aylanib ketgan holda chekim pastga tushishni xohlayman. Avaz aka, turgan boshqa yer yo'qmidi deyishlari mumkin. To'g'risini aytsam, men bu shahardagi eng balad binoda turibman. To'g'risini aytsam, pastga qarasam do'ppim tushib ketyapti. Pastdan turib tepaga qarasam kepkam tushib ketyapti. Qarachi, ash binoda makalar. Yana bir narsani sizlarga aytib o'taman. Uzr vaqtlar olganim uchun mana shu kanallarda chiqdi. Goldvine, ya'ni meni ikkinchi kanalim bo'ladi. Ana shu kanalga o'tib bexijolat uyalmay netmay obuna bo'lib qo'yishlaringiz mumkin. Qarachi, shaxsan Kamina Kantarinjonni kanal bo'ladi. U kanal ham xudo xolisa qiziqarli kontentlar chiqadi. Qarachi, kanalimizni rivoji uchun ana shu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'llab-quvvatlaysizlar. Bo'lmasam biz sekin shart bezochiligimizni boshlaymiz. To'g'risini aytsam, men 2 soatdan beri trenovka qilyapman. Mana bu uchiga kelaman deb, nimagadir o'xshamayapti akalar. Bilmadim, mana shu yerga kelganda o'zini-o'zi sakravolay bilmadim. Doktor tortyaptimi? Boshqa narsa bo'lyaptimi? Bilmadim, qaraylar. Xo'p. Voy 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 voy. Qo'zlay turadi. Voy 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 voy. Kella bilan tushma, shoptol kella bilan tushma. Voy voy voy. Voy. Sal qoldi. O'zi o'tgan safar kella bilan tushib bir oy yotdim. Hop, yaxshi turib jon, sekin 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 ukam. Hop. Qarachi, 182 metrda bizni kutyapti. Qandaydir xavf bo'lmasam bir balo sari olg'a. Yaxshi. Hop. Eng asosiysi o'sha yerga sog'imi yetib borsak shuni o'zi katta gap bizga. Voy! Mana kalla bilan yiqilib tushdim. Hop. Voy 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 voy. Voy! Vau! Kallani ehtiyot qil, shoptol ichida miya bo'lishi mumkin. Avazga sizni hech balo bo'lmas deyapsizlar. To'ppator. Bu gapingizda nima jon bor? Hop. Qarachi, tepaga chiqishimiz kerakmi biz yana, ha? Hop, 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 hop. Mana bu yerda mikan? Ya ya, tepaga chiqamiz ekan. Bo'ldi de, bo'ldi de. Hozir shting qilaman, bitta yetib boraman, bilasan-ku. Hop. To'g'ri, ovozim salpal o'zgargan bo'lishi mumkin. Yana o'sha akalar, opalar, singillar ozgina griplab qopman. Bilmadim nimaga. Hop. Menimcha qishni chilla kunlarida men Hind daryosida cho'milganligim uchundir-a? Bo'lishi mumkin. Hop. Davay, davay, davay. Oo! Senda vatan himoyachi chiqadimi, shoptola? Super qahramonga emas, ko'chadagi alkashlarga o'xshaydi, ya. Voy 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 voy. Kutganmi deylar? Bilganmi deylar? O, to'xtab tur, gapirib olay. Davay. Yaxshi. Bitta-bitta kelaring, shoptolalar. Voy! Ko'rmayapsanmi? Olini kim turibdi? Hop. Turtiringlar, turtiringlar, turtiringlar. 3, 2, 1. Tezlar, tezlar, shoptolalar hammasiga. Hop. Ana endi chang o'tamiz. Vacha! Voy! Voy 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 voy. Yaxshi, bitta-bitta kellaring shoptola. Hop. Yaxshi, tepadan pastdan aprikot. Yaxshi. Nima bo'lib ketyapti bilmadimmi? Zato biz qo'rqayapmiz. Hop, voy voy, ozgina jonim qopdi. Ozgina, ozgina. Vau. He. Qarachi, bular shamolga qarab siyib qo'ygan edi. Mana oqibati. Hop, yordik bitta zaraniyani. Tarsin esam, nosti pirishda oddiy ish ekan bu men uchun. Hop, sekin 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 sekin. Vay, shuncha yasam hab kallasini yiqib tushdi. Mayli, chiqsi yo'q. Vo! Mina smolat oling, oling tog'a. Mana sizga aqqaro, sizga qarab turaman, oling tog'a. O'ynanib ketay. Qarang, sizga saltosh berman. Vacha! Voy, ehtiyot bo'ling, yana kallangizga tushmay. Hop. Voy, o'ynanib ketay. Qarang, sizga vashi idea zo'r. Qarang, mashinasida turaman men. Ana oling, oling. Ya, olmaysizmi? Shoptola, ko'zimni olibdi qiz, ezib o'tib ketyapti. Shoptola. Meni muxlislarim, hoppa. Voy, o'ynanib ketay sizni qo'llaringizdan. Kirasizlarmi akalar? Shaharda mendan ham mashg'ullar bor. Yaxshi. Vau. Ya. Voy, uzr, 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 la, uzr, la. Xo'p. Biz qayoqqa borishimiz kerak endi biz? Ayni men bo'lib joy ekan u. Yaxshi. Qarachi, 90 metrda sen bo'lib shitirishdir narsa bor deyapti, mana musht ko'rsatib qo'yibdi. Bo'ldi-da, hozirda. Meni kuting va men boraman. Xo'p. Yaxshi. Qani qayoqda ekan? O, mahallani kallar yig'ilib qolishibdi-ya.
Vay. Watch out. Hamma joyda tursan. Oo! Ye. Oo, to'xtab tur. Sal hurmatimni joyiga qo'yib qo'y. Har qalay men o'rgamchak odamman. Oo, qulam etullaring. Oo, qulam etar. Choptor, voy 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 voy. Qurolim, qurolim. Voy! Voy, ana barzang ekan. Tog'a. Sen anolayga qo'shib qo'ying. Xo'p. Karichi, o'zimni tanishtirsam. Voy! Tanishtira olay o'zimni. He, silla kim bo'lsa, vacha! Vacha! Bitta-bitta kellaring, choptorlar. Bitta-bitta kel. Yaxshi. Yaxshi, kallasiga o'tmayman, men bildim. Xo'p, qani, qondiga, qondiga, qondiga deb. Yaxshi. Xo'p. Yaxshi, yo'roq biz akalar. Opalar, singillar, tog'alar, xolalar. Yaxshi, yaxshi, yaxshi buniga. Yaxshi. O'ynanib ketay. O'zimni afsonaga o'rgamchiqib. Yaxshi mana. Doimida. A, to'g'risi esa men o'tgan safargi videodan keyin bu o'yinga kirmagandim, sizlarga xiyonat qilmaydim. Mana to'g'ridan to'g'ri shu o'yinga kirdim. Sizlarga videoni yoqib yubordim. Yana sizlar zurnasini qurib qolmanglar deb. Xo'p. Xudo xolasa biz Geraklni ham olamiz. Hozircha biz zamonaviy ham bor edi, temir odam ham bor. Mana bu nimib tutay. Avazaka ko'zga nima qildi? Chalan buni ko'zni adashmasam to'g'ri cho'qib olgan. Shuning uchun ham bo'lgan. Oy, oy deb tutay. Shahar qo'l ostimda. Qayoqqa borish kerak, a? Oo! Hozir, hozirda. Keldi va nihoyat. Yugurib kela. Voy, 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 voy. Nimagadir shu temir odam? Voy! Voy, qonim. Nimagadir shu temir odam bo'lishim bilan menga anu lazerli toponchalarni hujum qiladi-ya bular, a? Xo'p. Menga o'rgamchi odam yoqqanligi uchun o'rgamchi odamga aylanamiz. Xo'p, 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 xo'p. Qayoqda edi bu loylar? Pasimdamidi? Ana, pasimda turishibdi loylar. Hozirda. Vacha! Sillar ajaling keldi. Yaxshi. Xo'p. Depa qonniga, qonniga, qonniga. Yaxshi. Bunisini kallasiga, o'g'imiga kallasiga. Xo'p. Yaxshi. Voy, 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 voy. Qoch, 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 qoch. Voy, voy. Sen meni olayotgan. Shoptola. Ishtonsiz. Voy. Ha, men anov bu bola yedimi deb o'ylabman. Oling, voy, oynanib ketay. Telefon zo'mi, rasmga olmaysizmi? Voy ey. Qo'llardagi soat, qaranglar, qo'llardagi soatni. Alaylar, qo'ldagi soatga qarayapman. Men bu shoptola men rasmga olamiz. To'g'ri, bitta rasmga oling. Voy, o'ynanib ketay. Chipilat qilib o'pilayman hozir pastiga. Xo'p, ishimizni davom ettiramiz. Xo'p, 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 xo'p. Biz voy, o'ynanib ketay. Tosda kuch ko'pga o'xshayapti, bir ko'rib olaylikmi? Bezorchilik qilyapti shoptola. Acha! Yomon tegdi. Baka! Kerak bo'lsa qitil o'ldiraman sizlar, shoptolalar. Men qiltirib qilaylar. Yaxshi. Yaxshi. Hop. Tog'a, hozir sizni o'stirsam bo'lasiz, ishonavering. Karate emasiz. Qarangda. Yaxshi. Yaxshi. Aytdim-a, men bilan o'ynashmang deb o'stirsam bo'lasiz dedim-ku. Kellaringmi? Bashsha. Xo'p, bu zadani anam yorib tashadik. Bilasizlar, o'zi faqat yorib yashaymiz. Reklamasi nima turibdi? Shadow bo'ladi. Bo'ldi-da, keyingi safar mana shu o'yinni o'ynaymiz bo'lmasam. Qayga boray, tog'a? Qizil ishga chiqdi-yu. O'ynanib ketay. Shiding etib chiqib olamiz. Hop. Tog'a, tezlashing endi. Mayli, chiqish yo'q. Vacha! O'zimiz boramiz. Hop. Qayda edi bu? Bu odam? Yo, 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 hayajonlanma. Karochi, mana shu tomondagi, mana shu binoning orqasida ekanda. Hop. Aha, davay, davay, davay. Mendan super qahramon chiqadi akalar, ko'rasizlarmi? Meni qayoqda ekansizlar, a? Nima bo'lapti o'z betda? Voy, shoptolalar ey. Opasiga hech bola qilmadimi, a? Ya, bu aka ekan, uzr, uzr, uzr. Vacha! Shoptolalar.
Qonniga, qonniga deyap. Yaxshi, bunisini kallasiga, kallasiga deyap, kallasiga. Yaxshi. Yaxshi, o'zimni afsonaviy. O'rganchigim. Xo'p. Yes, yetdi deyapsizlar. Opa, siz hech bo'la qiyinsiz, hamma ishni men qildim. Voy, o'ynanibdi-da, sochlaringizga qondiq. Xo'p. Yana bizni bitta ishkalcha kutyapti. Hozircha sariq, yana jicha yubormasak qizil aylanib ketadi. Tavoy, tavoy. Hop. Yaxshi. Hop. Va nihoyat. Hop, o'tib ketdik, shoptola. Yaxshi. O, ozgina kuzatamiz. Voy, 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 voy. Voy, sal qoldi tegib ketishiga. Bir mana shoptolarni qudrayman akalar, opalar. Bir qudrayman. Voy, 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 voy. Sal qol, voy. Otma. Shoptola, qitig'im keladi. Sen mal meni otmoqchi bo'lgan. Qani, bir ko'raylikchi. Qani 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 bitta oting chiqqan. Voy, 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 otar ekan. Xo'p. Davay, davay, davay. To'tta to'tta kellaring. Voy, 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 voy. Shunday men otalmaysan. Xo'p. Yaxshi. Acha. Yorib tushadim men. Bilasizlar-u, super qahramonman. Oo, 80%. Yana 2 marta mashina olsak, mana shu gerakli kallani olamiz. O'tgangi safar Temir odamning ismini topolmasdan, rahmat, rahmat, rahmat. O'tgangi safar Temir odamning ismini topolmasdan 2 soat o'ylangandim. Endi anovi yashil nima edi? Geraklmidi? Yo, xalqmidi? Xalqida, xalq dedimi, nima dedi? Voy, aylanib ketay. Rasmga oling, to'g'a, siz uchun salta. Hop! Yaxshi. Oldingizmi, to'g'a? Internetga qo'yarsiz. Rahmat, rahmat. Ya? Opa, nima qilyapti? Nima qilyapti, opa? A, bo'ldi, bo'ldi shuni. Opa, menga qiyshiroq olar ekan, qiyshiroq olar ekan telefonga. Xo'p. Oo! 35 metr narida ayni biz bu narsa bo'lapti akalar. Xo'p. Hozir aylanib boramiz, aylanib boramiz. Yaxshi. Qani tepa, turib, nima edi swing? Sanjar jonba. Xo'p. Yaxshi. Vay! Qachon men bu o'yinni boshqarishni o'rganib olaman? Xo'p. Aha, kutganmi deylar, bilganmi deylar, sezganmi deylar? Quloq qotasanmi shoptola? Ya, buni ham topmoqcha bor ekan. Voy, qondim. Hop. Yaxshi. Obbalaylar ey, oppa shumtakalar ey, bitta qiz deb kelib oldi. Voylar. Ya, opay qani ketib oldim. Mayli, chiqish yo'q. Hop. Xo'sh, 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 xo'sh. Qani, sakrangchi. Qayoqda bor ekan? Aha. Vacha. Ye. Voy. Endi nima qilamiz, jiyan? Endi qochamiz, tog'a. Qoch, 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 qoch. Ko'payib ketdi bular. Voy, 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 voy. Qo'yaptimi? Voy! Butun maktabni bolalar qo'yapti-yu. Qoch, qoch. Tanmaysan, kel, kel, tanmaysan, kel, kel. Butun shaharni o'zini masxara qilib aylantirayman. Voy, o'ynanib ketdi, kelishlarni qayla. Mayli, tushuq. Ye, tog'a, sizga nima bo'libdi? Tog'a, men sizlarga azillashdim, men bor ekanman, hech qachon sizlarga zarar yetmaydi. Qani bitta-bitta kellaring. Avzika, nima qilardingiz maqtanib? Birovni oldida o'zingizni ko'rsatib yapsizlar. Endi xalq bilsin-da, akalar, opalar, meni qanday qiyinchilik ko'rayotganligimda. Yaxshi. Qanon ulara. Mayli, chiqsoq. Bittada yetib boramiz biz. Xo'p. Davay, davay, davay. Ya, nima bo'lib tog'a sizga? Suni nafas etmayapti bizga? Voy, o'ynanib ketdi, xafa bo'ldingizmi mendan, a? Oling, tog'a, orqamdan oling, orqamdan. Shoptoli. Xo'p, bu yoqqa qochib ketdi bu shumtagalar. Xo'p. Qani, bitta-bitta kellaringchi. Aylaylar, kelalmaysanlar, duhing yetmaydi-da bitta-bitta kelishga, shoptolilar. Hop, hamma ham menmi deb. Hop, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Jo'ta mash tog'an neta yerga tepib bordim-da. Voy, hop. To'g'a, qarang. Vacha! Yaxshi. O'zi, bitta tepkimga kuchingiz chidab bera olmaysiz-da, lekin mayli. Yoshda. Hop. Qayga borish kerak edi? Hop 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 hop.
Qani? Nima bo'lapti ekan bu yerda? Huh, lekin zerikdim bor-u. Bir aylanib kelaymikan shamollaba. Xo'p. Avasiga qanaqasiga shaharni boshiga musibat tushganingiz aylanib yurishingizni qarang, deyapsizlar, to'g'rimi? Toppa to'g'ri. Menga qizig'i yo'q. Endi menga bir-bir kim qanaqa yoqadi? Tonim kaltali kim men? Yo'qdan ko'ra shukr bor, voy! Kallani ehtiyot qil, shoptoli kalla kerak baribir. Xo'p. Bundan ko'ra muxlislarim bilan ko'rishsammikan? Aynanib ketay. Tog'o, qalaysiz? Qani bitta olqishlab qo'yinchi, rahmat, rahmat, rahmat. Tanajonlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Yaxshi. Ochat. Bo'ldi. İşimga qaytdimmi? Xo'p. Davay, davay, davay. Oo, shoptoli. Xo'p. Tezla, tezla, tezla. Qayerda xavf bor ekan, ha? Mashina tomondami? Bo'ldi-da. Bu shoptollarga qachon eskirar ekan, ha? Turishni qaranglar. Hozir hammasini qo'shmazor qilib tashlayman, qarab turinglar. 3 2 1 vacha! Bitta-bitta kelaring shoptollar. Bilaman, senlar bitta-bitta kela olmaysan. Loqal to'tta-to'tta kel. Baribir menga qiziqi yo'q. Yaxshi. Aka, o'v. Yaxshi. Yaxshi. Voy! Taqa yomon tegdi-da. Juda tahsis qildim o'zim. Xo'p. Yaxshi, yordik. Yana qayoqda ishkal bor? Meni qoyil qolganim bu shaharda o'zi politsiya ishlaydimi yoki ishlamaydimi? Kechira, ko'rmadim-da ishlaganini. Voy! Xo'p. O'o, mahallani kellari-yu, ha? Siz hammi taqa, sizam urushmoqchimisiz? Ha, bo'ldi-da. Aytib nimasini aytdim, men kasalmadim. Xo'p, yaxshi. Qoniga, qoniga. Kallasiga tep bo'ldi, kallasiga. Yaxshi. Tog'a, ashna turib turing. Yashna turib turing siz. Qarab turing. Oo, qarab tur bittang, shoptoli. Oo, qarab turlaring bittang. Hozir o'zim to'manda. Yaxshi. Qaraychi, tepmoqchi edim orqasiga qaratib. Vachat. Yaxshi, to'xtay, to'xtay, to'xtay. To'g'ri, sen biltimas, qarab turing. O'ynanib ketay. Voo! Yaxshi. Endi qarab turib ko'rlaringmi? Sizga to tegdi. Yaxshi, yordim. Voo! Yana bitta, yana bitta. Yana bitta olsak bo'ldi, akalar. Kerak-kerak aylanamiz. Olamiz, olamiz, olamiz. Ha, mashinaga kelgan etpoy, to'g'risi menda Telegram kanal gruppalarim bor. 1 yildan beri faoliyat olib boradim. Ne o'ylab qarasam, lekin YouTube kanalda sira reklama qilib sizlarga ko'rsatmagan ekanman. Telegram gruppa ham silkasini pastda bo'ladi. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'yishlar mumkin. Misol uchun gruppada har kuni o'zim kiraman, har kuni yozaman, lekin bu haqida sizlarga sira aytmagan ekanman. Ana politsiyalar ketibdi. Ular agar biror marta shularni qorasini ko'rsatmagan, ko'rmagan buni. Ha, nima deb turadim men? Instagram haqida gaplay turadimmi? Ha, Instagram sahifam ham bor, unga o'tishlar shart emas. Shu asosiy Telegram kanal gruppalariga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki etta o'zimga oid narsalar tashlayman. Shaxsiy, o'zim haqimda. Qarachi, YouTube da yo'q narsalar o'sha Telegramda bor. Qanday shularning? Xo'p, biz qayerga ketirdik? Bunisiga, bunisiga. Vo! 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 Chotamay shunga nima bo'ldim? Qarachi, mana bu militsiyalar qo'rlab ketayotgan mashinada qandaydir bir nimadir bormi? Tushunishim bo'yicha shunaqami? Xo'p, bo'ldi-da, hozirda, hozir yes qilamiz-da. Xo'p, davay, davay, davay. Yaxshi. Xo'p, yana ozgina. Yaxshi. Tumorgimchak mana men. Xo'p. Aha, mana, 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 mana shunisi. Yoraman. Ha, qo'rqib ketdim. Vay, tormoz, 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 turabjon, tormoz, tormozda bos. Tormoz. Ha, bos kerakmi-di? Qani, chiylar chiqani. Bilsalaring bilarsizlar. Yuz foiz bo'ldi, akalar. Kanishni olamiz, yangilik-ku. Xo'p, menga bir aylan. Voy! Voy bo. Mashinadan ham kattaman, va. Endi meni gira kelma. Voy, endi nima deb aytay?
Vay! Az militsiyada sinab ko'ramiz. Qani tog'a? Qarang, mashinani pachani chiqaramiz. Yo! Mashina buzilmadi-ku. A! Unda zartdan ko'ring tog'a. Ocha! Yo! Nimaga o'lmayapti bular? Mayli, chiqsi yo'q. Ana shoptog'larda sinab ko'ramiz buni. Xo'p. Vay, qo'y, lekin tezroq ke vabshe. Xo'p. Mana shoptog'larda sinab ko'ramiz buni. Davay, davay, davay. Xo'p, mana keldik. Ukalarim, sizlar bilan chapayamdan urishaveraman. Aytib qo'y oldindan. Bitta zarba nokaut. Shu qiyinchi. Vacha! Yaxshi. Xo'p, o, shoptog' ur. Ur, ur bularni. Yaxshi. Aha. Ko'ryapsizlar? Voy. Yaxshi. Bitta shapalog'imga, normal shapalog'imga tur beralmayapman. His qilyapsizlar? Vacha, men ham qismadim hattoki. Xo'p. Yaxshi ekan, lekin to'g'ri o'zi go'dasini ko'rib uncha-muncha duq berib yuboryapti-ku. Xo'p. Qayerga borish kerak? Tepaga ham chiqsa bo'larmi-ekan? Tepaga chiqsa bo'ladimi? Yo, bo'lmaydimi? Bo'larkan-a, bo'larkan. Yaxshi. Kana ishdan bo'ladi-da. Yo, vo, vo, vo. Tepaga chiqish kerak, tepaga. Yaxshi. Yaxshi, yana bitta. Voy! Yo! O'zimiz bilan mos kelibdi-yu. Aha, yaxshi. Bitta-bitta kelaringiz shoptoli. Voy, kerakli kelar, to'xtab tur. Mana mayda juydalarni adamni berib olayman. Yaxshi. Yaxshi, bu robot ekan akalar. Xo'p. Yaxshi, mana bu kalni ham kallasiga sol. Ye. Ye. Kutmagan edim. Shu paytda Spider-Man paydo bo'ladi. Spider-Man kerak. Hop, yaxshi. Voy! Tushib ketmay sal qoldi. Hop, keling tog'a. Yaxshi. Mana Spider-Man chavini yutib tashaymiz, qarab turinglar. Hop. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi, kallasiga, kallasiga, kallasiga deb, kallasiga, kallasiga. Aha. Yaxshi. Oxirgi mushti kim ko'rdi? Bola ko'rlang, o'ta nozli yerga tegdi. Jo'ta men ko'rdim-da. Hop. Mana ko'rlaring. Bunisi kim edi bu? Bu endi Kapitan Amerika shunaqami? Hop, bunisini olamiz. Shaharda qahramoni bo'lishim o'ta ham mashaqqatli ish ekan. Eiffel minorasida nima bo'libdi? Eng yaxshisi o'sha Spider-Man ekan. Anov chelakpau deydimi? Karachi o'rgamchak odam ekan. Eng yaxshisi, eng mazasi. Har qalay endi o'yin ham o'zi shunga moslangan. Xo'p, yaxshi. Ye! Ye astagfirullah, astagfirullah. Endi nima bola? Davlat odamlari ham sotilyapti, ha? Voy, davlat odamlariga mishan cho'g'i. Xo'p. Baribir menga mos kelar edi, qani yo'q. Ta, hozir. Xo'p. Voy. Xo'p, mana ko'rasizlarmi, akalar, opalar, davlat odamligi baribir bilinyapti-da. Bular haqiqatan shug'ullanganda. Xo'p. Xo'p, qani yana bitta, yana bitta, yana bitta, yana bitta. Mana bu qalqon bo'lmaganda-yu. İkisi gözleşiydi. Mayli sıksa zato ipladım mı ben? Zato yordum mu ben? Hop, mene yordik. Hop, hop, hop. Bunu basın mı bledi? Ha, bu oldu. Hop. Kayda nime kaldı yani toga? Hop, hop, hop. Böyle de. Başta mı nere sabır eken? Bunu nime hazır kılış gerek. Ana. Nime kılış gerek bunu? Ishlash kerakmi? Bunga internet kerak ekan. Kerak ham yo'qdi. Yo'q, to'xta. Mashina ochish kerak-da. Qanday qilibdi bularkini? Tepish kerakmi buni? Kerak ham yo'q. Xo'p, bo'lmasam davom etamiz, akalar, davom etamiz. Voy, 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 voy. Kallani ehtiyot qil. Yana o'sha shoptolarga keldimmi? Xo'p. Qani, hamma raqsga tushsin. Xo'p. Wow. Kalibrat keldi-yu. Yaxshi yordim, bilasizlar, vaysha yoraman, yorib zerikib ketdim bari bu o'yinda, lekin bari vaysha oson ekanda. Lekin ana grafikasiga, stilizatsiyalariga vaysha gap yo'q, lekin bari bunaqangi silliq o'ynalayotgan o'yinlar o'ta ham kam. Xo'p. Qayerga borish kerak endi? To'xtab turing.
Hop. Ha, mana shu tomonda. Ana chiqdi biz bob ish. Yaxshi. Davay, davay, davay. Ana shu yerda yana to'planishibdi. Hop. Voy, yugurib kelasan qayla. Xo'di, bitta ishda maxlab taxlab qo'yib turgandek bular yugurib keladi, ya. Hop. Yaxshi. Kalbirat, sizni ham biror bir ziqib tashadimi? O'zimdan so'rib ketdim. Hop. Bo'lmasam bugun yetadi deb o'ylayman. To'g'risi esa meni ishtirishdir. Balobat tarishlar juda jonimga tegib ketdi. Videomiz kichinagina ozgina bo'lsa-da sizlarga yoqadi degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa like bosib, agar kanalimiz yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizni bundan-dan zo'r videolarimiz kutib turibdi. Aytgandek, Goldwine kanaliga, YouTube kanaliga obuna bo'linglar va Telegram grupa kanallarimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan matilsa bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin. Ha, aytgancha agar yana o'yinimiz yoqayotgan bo'lsa, o'zingizga keyingi qismini ham chiqaring, sizlarning yana qismini chiqarishga harakat qilaman. Xayr.